Hayot uchun xavfli. Agar nima yuragi yomon odamlar bo'lsa ko'rmay qo'ya qolinglar. Hey! Yana bizni salomlashimiz duelga o'xshaydi. Da. Mani sal, bilasizmi? Bitta ko'zim ko'rmaydi-da yaxshi. Maray Mamatni ko'rsam, ikki yilda ko'zim ko'rib ketadi, to'g'ri. Oy, qandaysan, yaxshimi? Oy, bu meni jiyanim bo'ladi. Yo'q! Oy, qandaysizlar, yaxshimi? Parazit Maray Mamatni nega chaqirdingizlar? Maray, nima edi? Kech ketirdingizmi? Men Mehmet desengiz ham bo'laveradi. Tog'a deb qo'y. Tog'a deb qo'y. Mayli. Ani, tog'a deb qo'y. Tog'a albiyada Anvarga o'xshagan bir yigit dorixonaga kirib, atsetilinovi kislota berib yuboring desa, aspirin deb to'smasa, shu aspiringizga tilim kelishmaydi dedirmi? Nima dediz? Nima dediz? Zo'r, zo'r, zo'r. Maylimi? Mana shu Maray Mamat bor-ku? Maray Mamat. Maray Mamatni o'zidan oldin qorni kirib keladi. Yaqinda Maray Mamat ani medsestrani oldiga kiribdi-da. Shu qornimni qanday qilib yo'qotsa bo'ladi desa nima deb javob berdi deng. Tuxsangiz yo'qoladi. Voy, ladno, ladno, voy. Voy, man bitta nima. Maray Mamat aka o'zi eshitib nima deydi shunaqa gaplarni? O'zi eshitib qolsa, mabodo. Voy, eshitsami. Jahli chiqib qoynoq. Birinchi bo'lib qorni qimirlaydi. Qimirlamagan joyi qolmaydi. Voy, askiya boshlandi. Askiya mayli. Mayli. Lekin Bahodir qoyil. Onaxonni tog'ida rasa alamlari bor ekanda. Shu alamlarim ko'p meni. Alamim bor mening, alamim deb aytaman. Kimda bor alamingiz? Tog'adami? Tog'ada ham bor. To'rtta o'tib ketgan cholni ham bor. To'rtta cholni ham o'tkazib yuborgan, qizib yuborganlar. Yosh kattaroq chollardan yo'qmi men uchun? Yo'q. Uchta chol turibdi mana. Voy, bular hali svejiy-da. Chol deydi. Endi mo'ylov bo'lganda kim qabul qiladi? Bu anaqa nima emas-ku, bu dedi. Uchrashamiz, tanishtiramiz. Yo'q. Yor yorda emasman. Yo'q. Siz bizni ayvonga tashrif buyurdingiz, bizni ayvonga tashrif buyurdingiz. Keling, keling, Bahodir. Bahodir, xush ko'rdik, baraka topay. Omon bo'ling. Chiqing, obrazdan chiqing. Hisoblaringizni ko'rib oling. Hisoblaringiz. Keling, Bahodir. Bemalol, bemalol. Davlat o'tib oldilariga. Salomat bo'ling. Lekin o'xshadi, Anvarjon. O'xshasam mayli. Taqlid, taqlid. Bahodir, Bahodir, taqlid. Mashki qo'ymasangiz ham bo'ladi. Sizga maxsus mana shu o'rindiqlarni to'g'irlab qo'ydi. Nurbek bemalol joylashib zamonaviysiga. Aha, yoshlar endi, ha? Bahodirjon. Qoningiz ochib to'qmi? Voy, yaxshi ekanda. O'zi hayotda o'tirib qolgandi, men o'tirayman. Qora ochib to'qma, sizni so'rab oling, qonni ochmaga to'qmi ekan? Kimmi? Bahodir. Bahodir emas. Bahodir qonni och. Obrazda. Sekin narsalarni tayyorlab yurasiz. O'shani necha porsiya suzishni bilishim kerak-ku. Siz tog'a necha porsiya yeysiz deyaptilar. Tog'a. Ovqatda necha porsiya sizga? Men qo'sha jiyan, men o'tiraman. Qayqadan nima? Men faqat tovuq xoroz boqamanda, men tovuq xoroz bo'lsa yemayman. Men rahmat kelar xorozlar yeb o'tirib. Nima? Agar qanaqa o'zi nima? Qanaqa porsiya? Bitta talinkada o'sha yetadigan porsiya qoningizga sig'adigan. Nonushta tog'a, yengilgina. Bu nonushtaga ham porsiya berarkansizlar-da. Hamma narsa porsiyalab qo'yganmiz. Yaxshi bo'lardi. Xush ko'rdik. Choydan quying, choydan quying. Xo'p, bo'ladi. Marhamat, bema, bema. Qani. Hozir Muzaffarjon tayyorlangilchi-da. Xalqimizda bir gap bor. Salomat. Tishovol, qarang. Tanovvori umriday umring uzoq bo'lsin bolam, deyishadi eskilar. Bitta maza qilaylik. Dutorni sevgan ko'ngil aslo xor bo'lmas, bevafolar jamoliga zor bo'lmas. Yashi. Dutor torin tulkiga jo'r etgan san'atkorlar bir-biriga xor bo'lmas. Assalomu alaykum. Teshakam nima deydilar bu yo'lda, teshakam? Albatta, bu tanovar maylida bizga mana shu bir san'atimizni yana bir chiroyga chiroy qo'shib beradigan avvalo mana shu klassik qo'shiqlarimiz deb o'ylayman. Bizning maqomlarimiz deb o'ylayman. Xudo xolisa mana yoshlarimiz chiqib, xudo xolisa men bularni ko'p ko'rganman. Mana kechagina men o'sha yoshlar oqshomida men bularni ko'rib bir yil tomosha qilib, "Ey" dedim. Bu
dedim kanak bu yine bir çaylı ovaz eken. Huda halası maylini fanagram ayda degen ovasız koşucular var. Ular gen ovaz bericiler yok. Tezavay. Ne bilirdim. Yapısı buldum, omuz bulamazsın de. Cüraniyem, cali, cansızı buladım. Hayran kalamam. 62. yıllarda ben Mamurcan Zakıp'la yürüyordum. Şunaka balan ovazlarım bu arada. Siz taza ovazı istemek için bu siz mukumi tiyatrıya bağlayın. Buldu, buldu. Bu reklam olmaz. Merhamet. Merhamet klas. Rahmat. Yeah.